Kino Milli Agentligi tomonidan yaratilgan ilhaq badiiy filmni to'g'risida alohida to'xtalmoqchiman. Iste'dodli yosh rejissyor Jahongir Ahmedov suratga olgan ushbu ajoyib filmni men kecha juda katta qiziqish va hayajon bilan tomosha qildim. Xalqimiz hayotining eng og'ir, eng fojiali davriga bag'ishlangan bu asar tom ma'noda qahramonlik qasidasi bo'lib, har qanday odamni ham qalbini lag'zaga soladi. Dahshatli urush tufayli 5 bahodir o'g'lidan ayrilgan umrining oxirigacha farzandlarining ilhaq, ya'ni intizor bo'lib kutgan Zulfiya Zakirova simosida o'zbek onalari, o'zbek ayollariga mansub eng buyuk fazilatlar nihoyatda teran ifoda topgan. Biz bu badiiy go'zal asarni bugungi ulug' bayram kunida barcha telekanallarimiz orqali keng namoyish etishga qaror qildik. Fursatdan foydalanib, men butun xalqimizni, ayniqsa yoshlarimizni mana shu filmni oila davrasida ko'rishga, uning qahramonlaridan o'rnak olishga da'vat etaman.